Hammaga salom. Bugun sizlar bilan abituriyentlar uchun ingliz tilidan test tahlilini ko'rib chiqamiz. Oldiniga bu testni qayerdan olganimni sizlarga aytib o'tsam, bu testni DTM saytidan mana shu berilgan saytdan sotib oldim. my.uz.bmb.uz saytiga kirasiz va u yerda diagnostik test materiallarini elektron shaklda olish degan joyga bossangiz, xizmatdan foydalanish degan tugma chiqadi. U yerda siz saytdan ro'yxatda o'tasiz yoki ro'yxatdan oldin o'tgan bo'lsangiz, o'sha telefon raqamingiz, parolingizni kiritib ro'yxatda o'tasiz. Keyin mana bunday joy chiqadi. Siz u yerda kitob tilini tanlaysiz, birinchi faningizni, ikkinchi faningizni tanlaysiz. Keyin nechta kitob kerak bo'lsa, o'shani yozasiz bu yerga. Lekin qancha kitob olishidan qat'iy nazar, har birini 20 ming so'mdan sotib olishingiz kerak. Va sotib olish uchun mana bunday joy chiqadi. Sizga buyurtma raqami, kitob tili, fanlaringiz, keyin to'lov uchun invoice raqam beriladi va necha pulga yozilgan. Mana men ikkita olganman, 40 ming so'm deyilgan va bittasini sotib olganman. Hozir mana shu testni tahlil qilmoqchimiz siz bilan. Keyin invoice raqam degan joyga bossangiz, u yerda to'g'ri karta ma'lumotlaringizni kiritib pul yechib olib sotib olsangiz ham bo'ladi, lekin agar PayMe yoki Click kabi programmalaringiz bo'lsa telefoningizda, ana o'shalar orqali ham to'lasangiz bo'ladi va mana shu joydan kitobni ham PDF shaklda yuklab olasiz, balki javoblar varaqasini ham olishingiz mumkin. Va saytni o'zidan mana shu yechgan testingizni javoblarini tekshirib olishingiz ham mumkin. Lekin men sizlarga hozir mana shu testni tahlil qilib beraman. Demak, boshladik. Birinchi savolda Madina left notebook degan va bu yerda bizga mana shu olmoshlardan biri kerak. Egalik olmoshlarini doim yodingizda qo'ying. Ot bilan biz faqat mana bu possessive adjective shaklini ishlatamiz. Mana bu uchalasi ham possessive pronoun, ya'ni s qo'shimchasi turibdi har birida. Uniki degan ma'noni beradi. Mana uniki, seniki va undan so'ng ot kelmaydi. Shuning uchun noto'g'ri javoblarni chiqazib borib ham to'g'ri javobni topsa bo'ladi ba'zan. Keyingi savol. Children are school in the morning. Va bu yerda maktab so'zi bilan biz at predlogini ishlatamiz. Ya'ni maktabda o'qish uchun ketgan degan ma'noda. Boshqa predloglarni ishlata olmaymiz. For kelishi mumkin, faqat fe'l bilan birga kelishi mumkin. Misol uchun leave for school desa bo'ladi. Maktabga jo'namoq degan ma'noda. Lekin bizga bu yerda u maktabda degan ma'no kerak. Keyingisi conditional ekan. Bu yerda biz if clause'da birinchi navbatda noto'g'ri javoblarni chiqazib olishimiz kerak. Would kelmaydi va will ham kelmaydi if clause bilan. Doim yodingizda qo'ying. Would, will'larni hech qachon if clause'da ishlatmaymiz. Va main clause'da biz would have verb 3 ni ko'ryapmiz. Bu uchinchi conditionalga ishora etyapti. Lekin uchinchi conditionalda past perfect kelishi kerak if bilan. Mana bu B va C variantlarida past perfect yo'q. Demak, bu mixed conditional degani. Ya'ni uchinchi conditional bilan faqatgina ikkinchi conditionalni aralashtirib mixed conditional qilib ishlatish mumkin. Va ikkinchi conditionalda biz fe'lni to be fe'lni o'tgan zamon shaklini ishlatamiz. Shuning uchun C variant to'g'ri. Va siz o'ylashingiz mumkin, I dan so'ng nimaga were deymiz, was emas. Ba'zan mana shunaqa holatlarda, ya'ni buni biz noreal ish harakat deymiz. Mana shunaqa paytda to be fe'lni doimo ko'plik shakli ishlatilishi kerak, were shakli. Hatto egamiz birlik bo'lsa ham, ko'plik bo'lsa ham farqi yo'q, doimo were ishlatilishi kerak. Lekin noreal bo'lmasa, oddiy gaplarda was deyishimiz kerak. Mana shuni ham yoddan chiqazmang. 64 bu tag question haqida ekan. Tag question esa topishning yaxshi yo'li. Mana bu asosiy fe'lga qaraymiz. Bu yerda bizda asosiy fe'limiz let, lekin u bilan will ham turibdi. Demak, tag questionda ham will bo'lishi kerak. C va D variantda will bor, lekin mana bu yerdagi will positive, shuning uchun bizga negative shakli kerak. Gapimiz positive bo'lsa, tag question negative bo'lishi kerak. Agar gap negative bo'lsa, tag question positive bo'lishi kerak. Mana shuni yoddan chiqazmang. Keyingi savol. She asked me, when did you meet my brother? Bu so'roq gapni qo'shtirnoqdan chiqazish, ya'ni reported question degan mavzuga aloqador savol. She wanted to know deb boshlangach, biz mana bu qismini oddiy darakkab qilib yozishimiz kerak. Did you meet deb yana ayta olmaymiz. Shuning uchun mana bu yerda did I meet va had I met degan so'roq shaklida turgan variantlarni chiqazib tashlaymiz. Ular noto'g'ri. Mana bular esa to'g'ri bo'lishi mumkin, faqat endi biz zamon o'zgarishiga e'tibor beramiz. Past simple qo'shtirnoqdan chiqqach, past perfect ga o'zgaradi. Ya'ni bitta zamon orqaga qaytadi. Shuning uchun past perfect A variantida turibdi. 66. Bu wishli gapda biz doimo yodimizda saqlashimiz kerak. 3 ta narsa kelishi mumkin. Wishdan so'ng past simple, past perfect yoki would fe'lni birinchi shakli.
Bu yerda past simple bor, lekin past perfect yo'q. Would fe'lni birinchi shakli ham yo'q. Demak, o'z-o'zidan mana noto'g'riliklarni chiqazib borgandik. O'zidan o'zi to'g'ri variantimiz qoldi. Va buni ma'nosi qani edi men bilsam, ya'ni hozirgi zamonda qani edi bilsam deyapti. Shuning uchun ham bu noreal ish harakat bo'lganligi uchun o'tgan zamonni ishlatamiz. 67. Polsha hukumati xavotirda, chunki ishsizlar soni deb mana bu so'zlardan birini tanishimiz kerak. Bu yerda ma'no ham ahamiyat o'ynaydi, rol o'ynaydi. Shuning uchun ma'nosiga e'tibor beramiz. Improve yaxshilanmoq degani, lekin biz raqam yaxshilandi deb ayta olmaymiz. Raqamni yaxshilab bo'lmaydi. Raqamni oshirish, kamaytirish mumkin. Vaziyatni yaxshilash mumkin faqat. Shuning uchun bu variant chiqib ketadi. Decrease raqam pasaydi degan ma'noni beradi, lekin ma'no jihatdan qarashimiz kerak. Ishsizlar soni kamayyapti degani bu aslida xavotirga soladigan narsa emas. Ishsizlar soni kamaysa bu yaxshi narsa. Shuning uchun biz B variantni ham ololmaymiz. Bu yerda contact so'zi fe'l bo'lib kelsa, kim bilandir bog'lanmoq, aloqaga kirmoq, aloqaga chiqishmoq degan ma'noni beradi. Shuning uchun ishsizlar soni bog'lanyapti deb aytish g'alati eshitiladi. D varianti esa oshmoq degani, raqam oshyapti, ishsizlar soni ko'tarilib boryapti degani. Va bu ma'no jihatdan ham to'g'ri keladi. Chunki ishsizlar soni oshib boraversa, hukumat xavotirga tushishi mumkin. 68. That was the performance I've ever seen. Mana shunaqa present perfectda kelishi mumkin. Men shu paytgacha ko'rgan eng deb aytishimiz kerak. Demak, bu yerga bizga superlative adjective kerak. Orttirma daraja. U faqat A variantda turibdi. Bular mana bu noto'g'ri shakl, umuman bunaqa narsa yo'q. Bad bu oddiy shakli, bu esa nima deymiz? Comparative shakli. Bizga comparative emas, superlative shakli kerak. Va iltimos boshqalar mana bu faylga chizmasdan faqat kuzatib o'tiringlar. Agar savol bo'lsa, oxirida so'raysizlar. Demak, bu yerda biz superlative shaklini bo'lishini mana bu the articledan ham bilishimiz mumkin va mana bu I've ever seen degan joydan ham bilishimiz mumkin. Worst eng yomon degan ma'noni beradi. Demak, when we were in Geneva, we stayed at hotel. Biz Genevada paytimiz mehmonxonada turdik. Bitta mehmonxonada degan ma'noda A variant to'g'ri keladi. N ishlata olmaymiz hotel bilan va artiklesiz ham qo'ya olmaymiz hotel chunki birlikda va u sanaladi. The one desak, u g'alati bo'lib qoladi chunki undan so'ng ot kelmasligi kerak. The one o'zini ishlatishimiz mumkin. We stayed at the one. Ana unisida, ana u bittasi bor-u deb aniq bittasini ko'rsatganda aytishimiz mumkin. Shuning uchun to'g'ri javob A bo'ladi. 70. You have to leave your shoes the door when you enter the house. Eng birinchi bilishimiz kerak bo'lgan narsa enter bilan biz hech qachon hech qanday predlog ishlatmaymiz. Biz o'zbeklar, o'zbek talabalari, o'quvchilari biz biror bir xonaga, uyga kiramiz, ga qo'shimchasini ishlatamiz. Shuning uchun biz to ni ishlatamiz deb o'ylashimiz mumkin. Enter to deb. Men o'zim o'quvchilarimda ham ko'p uchraydi shu xatolik, lekin ingliz tilida enter predlogsiz o'zi keladi. Enter biror bir joy bo'ladi. Ana shundan ham bilishimiz mumkin. Bu faqat B variantda turibdi. Mana. Lekin mana bu joydachi door at ham to'g'ri, by ham to'g'ri door bilan. Chunki bularning farqi shundaki, kimdir agar at the door desak, u eshik oldida eshikni taqillatib, xuddi uyga kirmoqchidek yoki kimnidir kutayotgandek eshitiladi. Ana shunday vaziyatda ishlatishimiz mumkin. Misol uchun kimdir eshikni taqillatyapti, kimdir eshik oldida turibdi, kutyapti, yo pochtalyon eshik oldida turibdi desak at bo'ladi. Lekin by predlogini o'sha eshikka yaqin joyda, eshik yaqinida degan ma'noda ishlatamiz va mana bu shoes oyoq kiyimingni eshik yaqinida qoldirishing kerak deyapti. Shuning uchun ham B variantini olamiz. Va boyatgandek enter bilan predlog kelmaydi. 71. Marjona is careful about her weight. Marjona o'z vaznidan ehtiyotkor. But she allows one piece of cake a day. Lekin u o'ziga deymiz. Mana chunki Marjona ruxsat beradi o'ziga kuniga bitta bo'lak tort deyapti. Mana bu Marjona, ya'ni she deb turib biz themselves deya olmaymiz, hers deya olmaymiz, uniki degan olmosh kerak emas bizga, ularning degan olmosh ham kerak emas bizga. She bo'lganligi uchun herself. She is late for class. U darsga kechikdi. She have overslept. Mana bu have overslept o'tgan zamonga ishora qilyapti. Demak,
Bu yerda mana bu A va S variantlar ikkalasi ham bir ma'noni beradi. Va uning ma'nosi nima? She should have overslept, she ought to have overslept desak, u oversleep degani uxlab qolmoq degani. U uxlab qolishi kerak edi. Xuddi maslahat ohangida. Nimaga uxlab qolmading? San uxlab qolishing kerak edi degandek eshitiladi. Shuning uchun bu ma'no kerak emas bizga. U darsga kechikdi, u uxlab qolishi kerak edi demaymiz u. Needni biz bunaqa qilib need have deb aytishimiz kam uchraydi. Needn't have bor, lekin need have juda ham kam ishlatiladi va uning ma'nosi ham g'alati eshitiladi, chunki u uxlab qolishi kerak edi, u muhtoj edi shunga degandek ma'noda chiqyapti. Mana bu might oxirida qoladi. Noto'g'ri javoblarni chiqazib yuborgach, bu endi ehtimollikni anglatadi. Balki u uxlab qolgandir degan ma'noni berar ekan. Bu modal fe'llarda bor. Albatta, agar tushunmasangiz, mana shu modal fe'llarni o'tgan zamon shaklini YouTube'da bepul video darsimda ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. 73. Travel agent would give you information about hotel. Bu yerda biz artikellarni tanlashimiz kerak. Naq uchtasini tanlashimiz kerak ekan. Demak, eng birinchi navbatda noto'g'ri variantlarni chiqarib tashlaymiz. Travel agent bilan biz n ishlata olmaymiz. Ya'ni t tovushi bilan boshlangach n deb ayta olmaymiz, chiqib ketadi. D kelishi mumkin. Artikelsiz ham qo'ya olmaymiz, chunki travel agent bitta, u sanaladi va обязательно qanaqadir artikel kelishi shart. Shuning uchun mana ikkala variant chiqib ketdi. Endi information so'ziga qaraymiz. Information bu sanalmaydigan ot. Shuning uchun sanalmaydigan ot bilan mana bu n artikelni qo'yish ham noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun b chiqib ketadi. Bu o'z-o'zidan d varianti qolar ekan. A travel agent would give you information about the hotel. 24. Fortunately, it stopped and we went on. Bu yerda biz fe'lni to shakli bo'ladimi yoki ing shakli bo'ladimi shuni topishimiz kerak. Ya'ni infinitiv va gerundiy mavzusi bor. Ana o'shani takrorlaymiz. Demak, bu yerda biz stopdan so'ng qanaqa fe'l kelishini eslashimiz kerak. Stopdan so'ng to verb one kelishi mumkin yoki fe'lning ing shakli kelishi mumkin. Lekin fe'lni o'zi kelmaydi stopdan so'ng. Demak, b chiqib ketdi. Va to verb ing holatida ham kelmaydi stopdan so'ng, shuning uchun d ham chiqib ketadi. Ana endi ma'nosi farq qiladi bularni. Stop to desak biz o'sha ishni qilish uchun to'xtamoq degan bo'lamiz. Stop to rain desak yomg'ir yog'ish uchun to'xtadi. Xuddi yomg'ir to'xtadi-yu va nimaga to'xtadi? Yog'ish uchun to'xtadi. Ana shunaqa eshitiladi. Bu juda ham g'alati. Shuning uchun a variant ham noto'g'ri ekan, chiqib ketadi. Va stopdan so'ng ing ni qo'ysak, ana o'sha ishni qilishdan to'xtatmoq degani. Demak, yomg'ir yog'ishdan to'xtadi va biz davom etdik haydashda, mashinani haydashda demoqchi. Shuning uchun C variant har tomonlama to'g'ri keladi. Va go ondan so'ng to ham kelishi mumkin. Uni ham o'sha YouTube'dagi mavzuyimda aytib o'tganman. Aslida bunaqa o'zidan so'ng ham to shakli, ham ing shakli keladigan fe'llar ko'p. Ularning farqi albatta muhim. Uni alohida fayl qilib ham joylaganman. Ana o'sha faylni ham olishingiz mumkin. 75. Do you travel on business? Bu juda ham oson. Do you dan so'ng biz fe'lning birinchi shaklidan foydalanamiz. Birgina fe'lning birinchi shakli d variantda turibdi. Bu yerda esa does ga s qo'shilgan, bu o'tgan zamon, bu yerda ham s qo'shilgan. 76. Are my exercise books? They are in your bag. So'roq so'zlardan birini belgilashimiz kerak. Bu yerda javobi muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun qaysi so'roq so'z bo'lishini topish uchun javobiga e'tibor bering. They are in your bag. Ular sening sumkangda. Va demak, ular sening sumkangda degach, u nima deb so'rayotgan bo'ladi? Qayerda deb so'rayotgan bo'ladi. Shuning uchun d variantni olamiz. Mana bular to'g'ri kelmaydi. Hatto yolg'iz o'zi uchun to'g'ri kelishi mumkin. How are my exercise books? Qanday mening kitoblarim qalay ekan degan ma'noda sini qo'yish mumkin, lekin mana bu javob bilan qo'shmaydi unda. Shuning uchun javobga e'tibor berishimiz kerak birinchi navbatda. 77. I for you at 3 o'clock when you come out of the building. Mana bu joydan when you come out degan joydan biz demak hozirgi yoki kelasi zamonga ishora qilayotganini bilishimiz mumkin. Va hozirgi kelasi zamonga ishora qilyaptimi, biz past perfectni qo'ya olmaymiz, past simple'ni ham qo'ya olmaymiz. Chunki when you came bo'lishi kerak edi uning uchun. Shuning uchun A va D variantlar chiqib ketdi. Endi bu soat 3da. Bu endi hozir emas u. Soat 3da degani kelajakdagi 3 ni nazarda tutyapti. Shuning uchun I will be waiting deymiz. Va kelajakdagi aniq bir paytda endi sodir bo'layotgan narsani biz future continuousda ayta olamiz.
Shuning uchun I will be waiting for you at 3 o'clock deymiz. Men seni kutayotgan bo'laman soat 3da sen binodan chiqqaningda. Mana bu when you come out deb when bilan present simple ni ham qo'yish mumkin, kelajakka ishora qilib aytganda. Chunki when bilan will ni ishlatib bo'lmaydi. When you will come out deyish noto'g'ri. 78. Anna is a really nice person, one of people I know. Mana people I know, men bilgan odamlar deyaptimi? Shunda ham bilishimiz mumkin. Demak, bu yerda bizga superlative adjective kerak, ya'ni orttirma daraja kerak. The nicest. One of the nicest people I know. I know. Chunki men juda ham ko'p odamlarni taniyman va ularning ichida eng nimasi xushmuomala muloyimlaridan biri degan ma'noda mana shu superlativni tanlar ekanmiz. Va bu yoqda ham mana sifat darajasi bo'yicha savol tushgandi. Bu yerda ham bor. Demak, sifat darajalari ham juda muhim mavzu ekan. Ana endi shu yerda eslatib o'tmoqchiman. Siz agar mana shu tahlillarni ma'qul ko'rgan bo'lsangiz, sizga to'g'ri kelayotgan bo'lsa, demak, donat qilgancha bu kanalni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Shuning uchun agar istasangiz, mana bu yerdagi havola orqali o'tib, donat qiling va men tushgan har qancha summani mana shunday bepul tahlillar qilish uchun va ingliz tilida video darslar tayyorlash uchun ishlataman. Lekin bu majburiy emas. Shunchaki kanalga obuna bo'lib, videolarga like bosib va boshqalarga reklama qilishda, tarqatishda hissa qo'shsangiz ham men juda ham xursand bo'laman. Demak, endi readingni yechsak. Readingni yechishdan oldin ko'pchilik beradigan savolga javob bermoqchi edim. Ya'ni ko'pchilik qanaqa qilib yaxshi yechadigan darajaga chiqish mumkin deb aytadi. Bu yerda hech qanday sirli formula yo'q. Eng yaxshi siz tayyor ekanligingizni bildiradigan eng yaxshi narsa bu o'qigan narsangizni tushuna olishingiz. Shu darajaga chiqishingiz kerak. Siz ingliz tilida o'qigan tekstingizni umumiy mazmunni, mayda detallarni tushuna olishingiz kerak. Har bitta so'zni tushunishingiz shart emas. Bu narsa juda ham kamdan kam hollarda rol o'ynaydi. Lekin siz o'qib tushunyapsizmi, demak tayyorsiz. Lekin tekstni o'qigan paytingiz ko'p qismiga tushunmayapsizmi, demak hali tayyor emassiz. So'z yodlashingiz kerak, grammatika o'rganishingiz kerak, ko'proq kitob o'qishingiz kerak. Ana shugina men sizga beradigan yagona yechimim. Demak, bu yerda bitta kishi norvegiyalik juda ham kam uchraydigan oq reindeer, ya'ni kiyik, bug'uga o'xshaydigan hayvon, ana o'shani suratga olibdi. O'z mamlakatida shimolida yurgan payti. Mads Nordstuen ekan o'sha odamning ismi, 24 deb yoshini aytib o'tyapti. Norvegiyaning poytaxt shahri Oslo degan ekan va u tog'da sayr qilayotgan ekan. Hiking bu o'sha ko'pincha tog'larga sayr qilishni nazarda tutib ishlatamiz. U qor bo'ylab ketayotganida kichik oq hayvonni ko'ribdi va u reindeer ekanligini tushunib yetibdi. Mr. Nordswin aytibdiki, u juda ham oppoq ekan o'sha mavjudot. Nordswin bu tajribasini xuddi ertakdagidek tasvirlab beribdi. Ya'ni xuddi o'zimni ertakka tushib qolgandek his qildim debdi. U debdi, u o'sha reindeer unga juda ham yaqin kelibdi va ular bir-birini ko'ziga tik qarabdi. U juda ham calm, ya'ni xotirjam ekan. Ya'ni o'sha reindeer u hech qanday yomon niyati yo'qligini bilgach, ya'ni Nordswin degan odam yomon niyati yo'qligini bilgach, juda ham xotirjam bo'libdi o'sha kiyik. It behaved as if it was posing for my photos. U xuddi o'zini men rasmga tushishim uchun o'zini nima deydi, biz rasmga tushish uchun turib bersak, qanaqadir holatda, misol uchun o'girilib, qo'limizni ko'tarib tursak, ana o'sha pose qilgan bo'lamiz. U xuddi o'zini rasmga tushish uchun tayyorgarlik ko'rayotgandek tutibdi. It was very curious. U juda ham qiziquvchan ekan, xuddi kichik tadqiqotchiga o'xshab debdi. O'sha reindeerning surati 30 ming martadan ham ko'proq like bosilibdi. Nordswin uni social mediada, ya'ni ijtimoiy tarmoqda chiqazgach, chunki u Skandinaviya davlatlarida oq kiyikni, o'sha oq bug'uni ko'rish good luck ekan, ya'ni omad degan ma'noni bildirar ekan. Demak, 79. Tekstga ko'ra where was the photographer? O'sha suratchi qayerda edi reindeerni ko'rganda? Social mediada emasdi, tog'da. Mana shuni olib turamiz. Mana bu tog'da bo'lishi mumkin. Poytaxt shaharda va shimolning janubida.
u shimolida, mamlakatning shimolining debman, mamlakatning shimolida edi, janubida emas. Shuning uchun the variantni olib tashlaymiz. Tog'da degan variant qayerda bor? Mana, he was hiking in the mountains degan. Shuning uchun to'g'ri javob B bo'ladi. 80. Tekstga ko'ra, what was the reindeer's reaction? O'sha bug'uning reaksiyasi nima edi? U suratchini ko'rgach, u qo'rqdi, u nervous, ya'ni hayajonlandi, u qochib ketdi, u yaqin keldi. Va mana bu yerda aytgandik, mana reindeer came very close deyapti. Va u juda ham calm edi deyapti. Qochib ketgani yo'q. Chunki u suratchi yomon niyati yo'qligini bilgach, aksincha u qaytanga yaqin kelibdi unga. Shuning uchun D variantini olamiz. 81 savol. Mana shu savollarda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Men o'zim ham hatto adashgan paytlarim bo'lgan. Chunki bu yerda nima deyapti? Quyidagi gaplarning hammasi noto'g'ri dan tashqari deyapti. Demak, bizga to'g'ri gap kerak. Chunki misol uchun A to'g'ri gap deb olsak, mana shu A deb yozsak, mana shu yerga quyidagi gaplarning hammasi noto'g'ri, A dan tashqari deyapti. Ya'ni A to'g'ri demoqchi. Shuning uchun biz to'g'ri gapni qidirishimiz kerak. The man said the reindeer was calm and posed for a photograph. O'sha kishi aytdiki, reindeer ya'ni bug'i xotirjam edi va rasmga tushish uchun turib berdi. Va bu to'g'ri keladi. Shunaqa gapni aytgandik. Bizga esa to'g'ri gap kerak. Chunki mana bu yerda false dedimi? Shundan bilishingiz mumkin. Bizga shuni teskarisi kerak. True kerak. Belgilab turamiz. Boshqalarni ham o'qishimiz kerak. Albatta, imtihonda ham siz bitta javobni ko'rib, sizga yoqqach, darrov belgilab keyingisiga o'tib ketavermang. Men bu variantlarni ham o'qib, haqiqatdan mana shu javoblar noto'g'ri ekanligiga ishonch hosil qilib oling. The man said the reindeer ran and disappeared in a hole. U qochib ketdi va g'oyib bo'ldi, teshikning ichiga kirib ketdi demoqchi va unaqa gapni biz umuman o'qiganimiz yo'q, qochmadi u. Reindeer was white because of a problem with its genes. U bug'i oq edi, bu to'g'ri, lekin bu yerda nima deyapti? Genidagi problema sababli oppoq edi deyapti. Biz uni nimaga oppoqliganligini o'qimadik, bilmaymiz. Shuning uchun C variantini ham ololmaymiz. Keyingisi The man in Norway photographed 24 rare white reindeer. U 24 ta kam uchraydigan bug'ularni rasmga olgan deyapti. Biz u qanchasini rasmga olganini bilmaymiz, chunki bu yerda 24 faqat o'sha kishining yoshini tasvirlash uchun aytyapti. Biz uni nechta reindeer suratga olganini o'qimadik. Shuning uchun D variantini ham ololmaymiz. Ana endi ishonch hosil qildik, haqiqatan A variant to'g'ri ekan. 82. Nima uchun o'sha rasm 30 ming marta like bosildi social mediada? The white reindeer is believed to be saved by the man. O'sha oq bug'uni o'sha kishi qutqardi deb ishonishadi deyapti. Yo'q, u qutqardi degan gap bo'lmadi. The white reindeer is thought to give much meat. Ko'p go'sht beradi deb ishonishadi. Unaqa gap ham aytilmadi. The white reindeer is believed to bring luck. Mana omad haqida gap ketdi, chunki mana oxirgi gapda it is good luck deyapti to see a white reindeer. O'sha oq bug'uni ko'rish omad ramzini berar ekan, shuning uchun C variant to'g'ri keladi. The white reindeer is said to be sold for a very high price. O'sha bug'uni juda ham katta miqdorda sotish mumkin deb aytilyapti. Uni sotish haqida ham hech qanday gap bo'lgani yo'q. Demak, to'g'ri javob C ekan. Ko'rdingizmi, biz tekstni qanchalik yaxshi o'qib tushuna olsak, savollarni ham yaxshi javobini topa olamiz. Bu yerda hech qanday qiyin, murakkab narsa yo'q. Bu IELTS yoki multi-level'dagi readinglarga o'xshamaydi. Juda ham oson va yangi so'zlar bo'lgan taqdirda ham ularni ishlatish sizdan katta talab qilinmaydi. Keyingi readingga o'tamiz. Whales are divided into two groups. Kitlar ikki guruhga bo'lingan. Bir guruhida tishlari yo'q ekan. Lack degani o'sha yo'q bo'lsa, yetishmasa, shunda ishlatiladi. Ko'pchilik katta whale, kitlar mana shu birinchi guruhga kirar ekan, delfinlar ikkinchi guruhga kiradi va ularni tishi bor ekan. Demak, birinchi guruh kitlarda tish bo'lmas ekan, ikkinchi guruh delfinlarda tish bo'lar ekan. O'sha delfinlar ikkinchi guruhga kirar ekan xolos. Dolphins range in size from 5 feet to 30. Delfinlar razmeri har xil bo'lar ekan, 5 feetdan 13 feetgacha bo'lar ekan. Buni tushunishingiz shart emas. Siz feet degan o'lchov birligi santimetr yoki metrda qancha bo'lishini bilishingiz shart emas. Sizdan u narsa so'ralmaydi. Delfinni torpedoga o'xshaydigan shakli bor ekan, uzun ekan va ozg'in ekan. U juda ham tez harakatlana olar ekan suv bo'ylab. Delfin suyagi yo'q ekan uni. Fin degan o'sha qanotlari, delfinning qanotlari unga yordam berar ekan bitta chiziq bo'ylab harakatlanishida. Ya'ni
Delfinlarni ko'rgan bo'lsangiz, ular juda ham tez, uzun chiziq bo'ylab tez harakatlana oladi-yu, ana o'sha fen qanotlari yordam berar ekan shu narsaga. Ularni terisi silliq bo'lar ekan va scale bo'lmas ekan. Ya'ni oddiy baliqlarda tillasi bo'ladi-yu, mayda-mayda ana o'sha narsa yo'q bo'lar ekan. Delfinda qalin qatlami blubber va yoki fatdan iborat bo'lgan qalin qatlami blubber degan so'zni bilmasangiz, mana bu yerda unga ta'rif berib ketgan. Shunga o'xshash so'z bilan, ya'ni fat yog' degani. O'sha yog' qatlam bo'lar ekan terisini tagida. Bu qatlam ularni iliq, issiq saqlab turar ekan. Delfinlar muloqot qilar ekan o'zlarining ovozi bilan va juda ham yaxshi eshita olar ekan. Bu qobiliyatlari bilan ular oziq-ovqat ushlar ekan va boshqa delfinlar bilan gaplashar ekan. Ö, O'lja degani victim, victimni topish uchun, o'ljasini topish uchun ular clicking sound chiqarar ekan. Ya'ni click degani bu o'zi mishkani chiqillagan ovoziga click deyiladi yoki boshqa har qanday chiqillaydigan tugma ham click deyishimiz mumkin. Va delfinlar ham o'sha chiqillagan ovoz chiqarar ekan va delfinlar o'sha chiqillagan ovozni exosini eshitar ekan. Exo bu aks sado va o'sha o'ljasi qayerda joylashganligini bilib olar ekan o'sha aks sadodan. Bu metod, o'lja topishni bu metodi echolocation deb atalar ekan. Delfinlar shuningdek o'zlarini do'stlari bilan ham ovoz chiqarish orqali muloqot qilar ekan. O'sha ovozlar har xil xabarlarni jo'natar ekan. Har bir delfinni o'zini muayyan ovozi bo'lar ekan. Va muloqot qila olish boshqalar bilan yaxshi, juda ham katta aqlni belgisi hisoblanar ekan. Sign belgi degani great intelligence, bu ulkan nima desak bo'ladi, aql. Tekstga ko'ra qaysi gaplar to'g'ri? Mana true deb aynan shuni so'rayapti. Boyagiga o'xshab bittasi to'g'ri, mana bundan tashqari deyotgani yo'q. Qaysi gap to'g'ri deb so'rayapti, to'g'ridan to'g'ri. Demak, bizga to'g'ri gap kerak. Delfinlar juda ham tez harakatlanadi suvda. Bu to'g'ri bo'lishi mumkin. Mana it can move quickly through the water degan joy bor edi. Qo'yib turamiz. Keyingisi all dolphins have a similar sound. Hamma delfinlarni bir xil o'xshash ovozi bor deyapti. Ovoz haqida mana har bir delfinni o'zini muayyan ovozi bor degani, ularni o'xshash ovozi bor degan bilan ma'nosi bir emas. Shuning uchun buni ham ololmaymiz. C variant. Delfinlar birinchi guruhga kiradi, kitlarni birinchi guruhi. Yo'q, mana dolphins belong to the second group deb yozib qo'yibdi. Demak, birinchisi emas, ikkinchisi ekan. Shuning uchun C'ni ham olmaymiz. Dolphins are divided into two groups. Delfinlar ikki guruhga bo'lingan deyapti. Yo'q. Kitlar ikkiga bo'lingan. Ana o'sha guruhlarning bittasida delfin bor. Shuning uchun delfinlar ikkiga bo'lingan deya olmaymiz. To'g'ri variant A bo'ladi. 84. Which of the following quyidagilarning qaysi biri tushuntiradi blubber delfinga qanday yordam berishini? Demak, blubber deganimiz boya aytdik, mana yangi so'z. U fat degan so'z bilan sinonim ekan. O'sha qanday yordam beradi? This layer keeps them warm deb yozib qo'ydi. Bu qatlam, o'sha blubber qatlami ularni iliq saqlab turadi. Oziq-ovqat beradi, mana iliq saqlaydi, signal jo'natadi boshqalarga va juda ham tez suzishda yordam beradi. Biz faqat B ni ola olamiz, chunki mana this layer keeps them warm deb tekstda ham yozgan va xuddi shu so'zni o'zi ishlatilingan. Juda ham oson. 85. Why does a dolphin use? Nima uchun echolocationdan foydalanadi? Boya aytgandik, delfinlar chiqillagan ovoz chiqaradi. O'sha ovoz o'ljasiga borib, undan qaytadi va o'shani aks sadosini eshitib, o'ljasini topadi degandik. Communicate qilish uchun, ya'ni muloqot qilish uchun, suvdan sakrash uchun, suvdan sakrab chiqish uchun deyapti, unaqa gap yo'q edi. O'ljasini topish uchun mana va juda ham chuqur sho'ng'ishga yordam beradi deyapti. Yo'q. Demak, o'ljasini topish uchun ekan. Mana this method of finding victims deyapti. O'sha finding victimni bu yerda ham ishlatib turibdi, xuddi shu collocation. Hop. Keyingi savol. Quyidagi gaplarning hammasi to'g'ri, bittasidan tashqari. Ya'ni bu yerda bizga noto'g'risi kerak. Chunki to'g'ri, mana bunisi esa noto'g'ri deyapti. Har bir delfinning o'zini muayyan ovozi bor, bu to'g'ri. Delfinlar o'ljasini topadi echolocation bilan, bu ham to'g'ri. Har xil tovushlar har xil xabar jo'natadi, bu ham to'g'ri. Mana sounds send different messages degan joy bor. Va delfinlarni yomon eshitish qobiliyati bor, exolarni yomon eshitadi deyapti.
Poor hearing bu yomon eshitish degani. Lekin u yerda qani edi mana good hearing bor. Shuning uchun D variant noto'g'ri ekan, shuning uchun shuni oldik. Endi keyingisiga o'tamiz. Texnologiya yaponiyalik fermerlarga yordam bermoqda. Minglab yillardan beri ular hayvonlarni o'z fermalaridan uzoq saqlash uchun harakat qilyapti. Ya'ni fermalarga hayvonlarni kiritmaslik uchun demoqchimiz. Yaponiyalik injenerlar Super Monster Wolf'ni ixtiro qilishibdi va bu o'sha hayvonlarni qo'rqitib yuborish uchun qilingan ekan. U hayvonlar yo'qsa guruch, oshqovoq yoki kartoshkalarni yeyishga kelar ekan. Super Monster Wolf bu solar powered ekan, ya'ni quyoshdan energiya oladigan scarecrow, o'sha qo'riqchi deymiz u katta dalalarga qo'yiladigan qo'riqchi robot ekan va u haqiqiy bo'riga o'xshar ekan. Uni xuddi bo'riga o'xshaydigan tuki bor ekan, katta qo'rqinchli tishlari bor ekan va qizil LED ko'zlari bor ekan. Uni shuningdek 48 ta har xil bo'rining ovozi bor ekan, hayvonlar o'rganib qolmasligi uchun bitta ovozga. Super Monster Wolf ko'p ishlatiladi. Hayvonlarni, misol uchun yovvoyi ayiqlarni va kiyiklarni o'sha fermalardan uzoq saqlash uchun, ya'ni fermalarga kiritmaslik uchun ishlatiladi kelajakda. Fermalarga yoki meva bog'lariga. Fermerlar millionlab dollarlarni yo'qotar ekan har yili mana shu och hayvonlarni deb. It is more effective. U samaraliroq ekan, foydaliroq ekan. Elektrik zabor, haligi elektrik panjaradan foydaliroq ekan hayvonlarni kiritmaslik uchun. Robot harakatni payqay olar ekan 1 kilometr uzoqdan va darhol qo'rqinchli tovush chiqarar ekan. Va robot katta miqdorda ishlab chiqarilishni boshlaydi. Mana shu robotlar chiqa boshlaydi kelasi yili. U 65 santimetr uzunlikda va 50 santimetr balandlikda bo'lar ekan va uni narxi $4800 bo'lar ekan, lekin fermerlar shunaqa varianti ham bo'lar ekan, uni rent, ya'ni arendaga olish, ijaraga olish ham mumkin ekan, oylik. Har oy ijaraga olib ham ishlatsa bo'lar ekan, xolasa 4800 ga sotib olish ham mumkin ekan. Demak, Super Monster Wolf qayerdan energiyasini oladi deyapti va biz bu yerda solar powered dedik. Demak, bu quyoshdan oladi degani. From the sun. Mana solar esingizda qo'ying, quyosh degan ma'noni beradi. Keyingisi Super Monster Wolf nimaga taqqoslandi hayvonlarni kiritmaslik uchun. Biz boya aytdik, mana u effektivniroq elektrik panjaradan dedik. Demak, u elektrik panjara bilan taqqoslandi. Undan yaxshiroq deb aytildi. Mana bular bilan taqqoslangani yo'q. Super Monster Wolf. Keyingisi. Hamma gap to'g'ri, noto'g'ri, bittasidan tashqari, demak bizga to'g'ri gap kerak. Super Monster Wolf pumpkin va sweet potatolarni yeyishni istaydi. Yo'q, u robot, u yemaydi u. Demak, bizga to'g'ri gap kerak. Yaponiyalik fermerlar uni rent, ya'ni ijaraga ola oladi. Yearly basis. Ona yearly basis degani yillik degan ma'noni beradi. Har yilga ijaraga olish mumkin degan. Yo'q, bu yerda biz monthly deganmiz. Shuning uchun bu variantni ham ola olmaymiz. Bizga to'g'ri gap kerak. Robot qo'rqitishda yordam beradi yovvoyi hayvonlarni fermerlarning dalasidan. Yes, bu to'g'ri, chunki haqiqatdan dalalarga kiritmaslik uchun qo'rqitib yuborish uchun ishlatilgan, yaratilgan robot edi bu. Keyingisi ham o'qiymiz. Yangi robot qo'rqinchli yashil ko'zlari bor va 65 ta ovoz chiqaradi deyapti. Yo'q, 65 emas, 48 ta ovoz edi va u yashil emas, qizil ko'zlar edi. Shuning uchun buni ham ololmaymiz. Bizga to'g'ri gap kerak. Mana to'g'ri gapni topdik. Oxirgi savol, how regularly, ya'ni qancha vaqtdan yaponiyalik fermerlar Super Monster Wolf'ni ijaraga olishi mumkin? Yana takrorlanyapti shu savol. Mana bu yerda ham tushgandi. Uni noto'g'riligini isbotladik. Mana oylik. Bu yerda esa weekly basis, monthly basis, yearly basis, daily basis deyilgan bizga. Monthly basis kerak. Bu haftalikka, bu yiliga, bu kuniga degani. Ular faqat oyiga ijaraga olishi mumkin ekan. Va agar sizga yana ko'proq tahlillar kerak bo'ladigan bo'lsa, siz o'tgan yilgi tahlillarimni 49 ta jami variant bor. Mana shunaqa 30 ta savolni birma-bir readinglari bilan tahlil qilib tushuntirib berganman. Hammasini 90 ming so'mga olishingiz mumkin. Bu juda ham arzon narx. Agar mana shu biz hozir bugun tahlil qilayotgan testni 20 ming so'mga olgan bo'lsam,
Siz 49tasini, xuddi shunaqa testni 49tasini 90 mingga olib, a, 2000 so'mdan tushadi почти. 2000 so'mga ham bormaydi. Har bir testni tahlili bilan birga, faqat javoblari emas, tahlili bilan birga har bittasini 2000 dan sotib olgan bo'lasiz. Agar qiziqayotgan bo'lsangiz, Telegram orqali kanalimga qo'shiling yoki to'g'ridan to'g'ri o'zimga yozing, a, va sotib olib, imtihongacha bemalol ishlatib, javoblaringizni tekshirib, bilimingizni oshirib olasiz. Va reading mahoratingiz ham oshadi, o'z-o'zidan yangi so'zlar ham o'rganasiz. Xo'p, ana endi savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol so'rashinglar mumkin. Telegram guruhimda kommentda yozib qoldirishlar ham mumkin. Kelasi testga agar siz mana shunaqa haqiqiy DTM saytidan 20 ming so'mga test sotib olgan bo'lsangiz, xuddi ana shu testni ham qoldirishingiz mumkin. Men sizga uni bepul tahlil qilib beraman. Shunaqa variant ham bor.